Tomonlar konferensiyasining yaqinda bo'lib o'tgan 26-sessiyasida O'zbekiston yana bir bor yashil kun tartibiga va iqlim o'zgarishiga qarshi kurashishga va buni tabiiy resurslardan barqaror foydalanish orqali amalga oshirish majburiyatiga sodiqligini yana bir bor tasdiqladi. Global Biodiversity Framework. Mazkur filmimiz tabiat bilan aloqani yo'qotmagan. Hamon atrof olamidan zavq olib, unga befarq bo'lmaydiganlar uchun. Insonlardan farqli o'laroq hayvonot va o'simlik olami chegara bilmas. Ularning erkinligiga esa havas qilsa arziydi. Davlat siyosati, shuningdek qator himoya qilish tashkilotlarining sa'yi harakatlari bilan yo'qolib borayotgan o'simlik va hayvonlar uchun qo'rxonalar tashkil etilmoqda. O'zbekistonda ana shunday hayvonlar sirasiga qor qoploni, yana bir nomi Irbis kiradi. Uning yashash hududlari Xitoy, Afg'oniston, Tojikiston, Qirg'iziston, Qozog'iston, Pokiston va boshqa davlatlarga to'g'ri keladi. Qor qoplonining tashqi ko'rinishi, tanasi cho'zilgan, uzun dumi, yirik to'q dog'lar ko'rinishidagi yungli terisi bilan ajralib turadi. Tanasining uzunligi boshi bilan 103-130 sm. Erkak qor qoploni ayolidan deyarli 2 baravar yirik bo'lib, erkagi 45-55 kg, ayoli esa 22-40 kg'ni tashkil etadi. Yashirin hayot tarzi kechirgani uchun qor qoplonini ko'rish juda kam insonlarga nasib etadi. Ular mushuklar oilasining eng og'ir iqlim sharoitlarida ham yashay oladigan yagona vakili hisoblanadi. Irbislar 10-14 yilgacha umr ko'radi. Sun'iy sharoitda esa 21 yilgacha yashashi mumkin. Hürjetjon, siz qoplonlarni suratga olishga kelgansiz. Shunaqa oke. Bu qoplonlarni suratga olish juda og'ir. Nimaga? Chunki u juda qorli cho'qqilarda yuqorida yashaydi-da u. Odamga ko'rinmaydigan joylarda yashaydi. Mana ko'rib turgan mana qayasida ustiga turibdi. Mana siz bilan men boryapmiz o'sha qayaning ustida u qoplon ko'rib turibdi. Siz bilan mana. Biz yaqinlashganimizdagi u sekingina ketib boradi. Mana men o'z 41 yillik ish faoliyatim davrida bir necha martagina tabiatni ko'rganman. Lekin mana qish davrlarida, bahorda, qorda, loy joylarda buni izini ko'p ko'rganmiz. Baxtiyor aka, mana ham bir omadim kelar, men ham ko'rarman balki. Sizning omadingiz mana kelib turgan shu. Siz mana Zor qo'rqonasi Sarxatoy bo'limiga o'sha qoplonlar yashaydigan hududga mana keldingiz. Bu chunki O'zbekistonda bitta O'zbekistonda emas, O'rta Osiyoda eng katta qo'rqonlarning biri hisoblanadi bu. Bu hudud jihatdan 81 ming gektar yer. Juda katta hududga joylashgan. Qo'shni Tojikiston bilan 24 ming kilometr chegaradoshmiz. Endi bu o'simlik hayvonot dunyosidan boshqa qo'rqonlarga nisbatan juda turi ko'p. Mana mingdan oshiqroq hozir o'simlik turlari bor. O'shandan 30 ta turi O'zbekiston Qizil kitobiga kiritilgan. 286 turdagi umurtqali hayvonlarimiz bor. 32 ta sut emizuvchilar bor. Bu sut emizuvchilar turidan mana qor qoplonimiz, ko'r shapalak, o'rmon olmaxoni jahon qizil kitobiga kiritilgan. Bu noyob biologik xilma-xillikka ega bo'lgan o'simlik va hayvonlar hamda yo'qolib ketish xavfi ostida turgan turlarni saqlash va ko'paytirish
muhim ahamiyatga egadir. Muhofaza etiladigan tabiiy hududlar yer yuzining 12%dan ortig'ini egallaydi. Ularning hududida muhim ekoturizmlarning asosiy qismi va millionlab turlar muhofaza qilinadi. Hozirgi kunda O'zbekistonda 6 davlat qo'riqxonasi, 1 kompleks landshaft va 6 tabiat bog'i, 1 milliy bog' 11 tabiiy yodgorlik, 2 biosfera rezervati, 12 davlat buyurtma qo'riqxonalari va 1 jayron nomli ixtisoslashtirilgan pitomnigi mavjud. Ularning umumiy maydoni 3.7 million gektarni tashkil etadi. 81 ming gektar yerda o'sha qoplonlar yuradigan, qoplonlar yashaydigan hududga o'sha qoplon loyihasi bo'yicha bizlarga 75 ta bo'shnil rusumdagi suratga ham tasvirga oladigan yashirin qopqonlar berdi, kameralar. O'shani bizlar hudud bo'ylab qo'yib chiqdik. O'sha yuqori tog'li hududlarga, qorqoplonlar yashaydigan hududlarga qo'ydik. 2020 yil hisobida jami o'sha 75 ta kameradan biz 26 ta qoplonni suratga hamda videoga oldik. Biz uni o'rganib chiqqanimizda, erkagi, urg'ochisi, katta kichikligini o'rganib chiqqanimizda 26 ta suratidan 16 ta qoplon tushganligini aniqladik. Mana bu yil hozir 7 ta qoplonni suratga olishga muvaffaq bo'ldik. Mana o'chamiz aka. Buni ertaga bosamiz. Ekran yonadi. Tushadigan narsalarni ko'ramiz. Ok deb bosamiz. 165 qadr o'g'im. Mana endi boshlaymiz kirishdi. Nechi kunda? 10 kun bo'libdi buni. Hayvonlar pastdan pastga tushib keladi. Endi yuqorilar saratlar sovuq bo'libdi, hammasi pastga tushib keladi. O'sha uchun bizlar fotologlarni hammasini olib kelib, shu nimalarga qo'yib chiqqanmiz yo'llarga. Tosh bilan yopasizlar? Ha, tosh bilan yopamiz. Yo'l daraxtlarga archaga qo'yamiz. Nechi kunga yetadi bitta zarat? 8 ta batar ekan. Issiqqa 2 oylar ketadi. Sovuqqa endi 10 kun, 1 oylar ketadi. Hozir bu atrofda bundan tashqari yana nechta bor? Bundan tashqari yana 17 ta bor. Hali ham ko'p bo'lsa bizlarga shuncha yaxshi. Hayvonot hisobini ko'ramiz. Qaysi hayvon bor, qaysi yo'q. G'arbiy Tianshan o'simlik dunyosining xilma-xilligi tufayli haqiqatan ham o'simlik dunyosini sevuvchilar uchun jannatiy joy. Batarekas bo'lmay aka? Ha, batarekalar qal bor. Yarim soatdan keyin hech narsaga zarar qolmaydi. Chunki magnit ko'pda baqqa. Ha, mana Birinchi topilma. Ba'zilar uchun kulguli, arzimas. Estetikadan yiroqdek tuyulgan narsa sanoqli insonlargagina ko'rish nasib etgan. Sovuq iqlim va yashirin joylarni makon etgan qor qoplonni ko'rishni orzu qilgan inson uchun behad quvonch va muvaffaqiyatdir. Demak, u bu yerda bo'lgan, yaqin orada. Bu tushunadigan va farqlay oladigan inson uchun yetarlicha ma'lumot bera oladigan ajoyib topilma. Ya'ni qanday u, uning sog'ligi, nima bilan oziqlanishi va hokazo kabi ma'lumotlar. Kasal bormi yo'qmi organizmida? Oshqozonni qanaqa ishlaydi? Rasmni bo'lgan paytingiz, yo'q bilan bo'lgan paytingiz. Qoplonda mana kattasi, kattalari bor. Shu dumi uzun, haligi baquvat, kattalari erkagi bo'ladi. Men aytdim 55-60 kilo bo'ladi erkaklarida. Undan sal kichkinalari ayol qoplonlar bo'ladi. Keyin 2 yoshligi bor, 1 yoshligi bor. Ular video qopqonlarga tushganligi uchun har birini solishtirib ko'ramiz. Mana Amerika olimlari kompyuterni programma ishlab chiqdi. O'sha qoplonlarni mana bel qismidan yoki qo'l qismidan kompyuterdan suratidan kesib oladi-da, ikkita qoplonni bir-biriga o'sha solishtiradi. Bu programma o'shani haqiqatdan o'sha ikkita surat bitta qoplonni suratimi yoki ikkita qoplonnikimi aniqlab beradi. Men
Şimdi arça daraktı, asosan sekin usu uçu daraklar Türk'ümü gekiradı. Asosan üç kılı arçamız var biz Korkona'da. Savur arçası, Türkistan arçası ve Zarafşan arçası. Yani bu daraklarımız bana kurup durduğunuzda, yani bir oda bir oda, tağımız asosan uçu arça zor bulan, koplengen kısablanadı. Bunlar asosi su manbayı kar yağmur kısablanadı ve uzun yaşıya karab, bana bizde 50 yıl bugün arçalar, 100 yıl, 300 yıl, 400 yıl, hatta ki 1000 yıldan aşık bugün arçalarımızdan var. Bunlar yani tanesini kacımaya karab, diametrini karab biz anıgılaya olamız mesela. Arçaları şunda hususiyatı var ki mesela köpçülü yetişi mümkün. Yani mege kereydim bana. İlgari paytlarda arçalar köp kesilgen, köprak otun sıfatı yok ki yağaj maksulatı sıfatı işletilgen halk orası da. Mesne ahalını, o şey gaz bilen, tabii gaz bilen tahminlengenden ki kesiş işleri tamam to'xtatilgan. Yani halk hem o'z tushuna oldi. İşte bu da o'sha qurilgan zona, bunları muhofaza qilish kerak. Agar yana 50 yil, 60 yil tegilmasa agar, mana shu ko'rinishimiz bundan ham go'zal bo'lib yana o'zgarishi mumkin. Sababi mana archa urug'lanadi, yani shishka deyiladi. Ana o'sha shishkasi tushgandan keyin boringki 100 tadan 1000 tadan bittasi o'sib chiqsa ham masalan, bu bitta archa degani. Boringki 10-15 santimetrgacha bir yilda o'ssa bo'lsa agar, navni hol. Agar u joyga hech qanaqangi ta'sir bo'lmasa, masalan, yong'in chiqmasa yoki aholi mol boqmasa yoki o'shani sindirmasa agar, u o'z-o'zidan katta bo'lib yana sekin-sekin o'rmonlashadi. Qo'riqxonamizni bu tarafini ko'radigan bo'lsangiz agar, archazorlar nisbatan kam. Endi bunga sabab bu tomon birinchidan sal quyoshli tomon, suv kam ushlab turiladigan tomon. Endi mana orqa tomoningizga qarasangiz agar, archa bilan qoplangan o'rmonzor bo'lib ketgan. Sababi u yoqda teskari tomon quyoshga, undan tashqari doimiy muhofaza ostida bo'lgan joylar. Lekin bu yerda siz aytgan yong'inlar bo'lmagan? Yo'q, bu joylarda bo'lmagan, sababi bu yerda doimiy qattiq nazorat ostida bo'linadi. Masalan, har bitta holat bo'yicha axborot beriladi. Kerak bo'lsa shunaqa yong'in chiqqanda operativni uni o'chirishga doimiy shay holatda turamiz. Koplan, sezgir hayvan, o'ta hushyor. Bu bo'yicha juda qiyin. Agar uni ko'rgan odam, bu bir katta baxt bo'lsa kerak. Har kim narsani ko'rish, ko'rib bilan yuz muzana qilish. Bu baxtga muyassar bo'ladi. Endi bu baxtga muyassar bo'lish faqat boyagi narsa harakat, harakat va yana harakat. Bizni o'rab turgan dunyo juda boy va betakror. Agar uning go'zalligini butun olam miqyosida taqqoslasak, u insoniyatga taqdim etilgan ilohiy ne'mat. Odamzod hayotini tog'lar, cheksiz ummon, dengizlar, daryo va buloqlar, hayvonot va o'simlik olamisiz tasavvur etish qiyin. Ular hamisha inson va uning hayot tarzi bilan o'zaro bog'liq. O'zbekiston Markaziy Osiyoda 448.900 kvadrat kilometr maydonida joylashgan. Agar o'lkamizga koinotdan qaralsa, uning tuzilishi qor qoplonini eslatadi. Mamlakat boyligi nafaqat insonlarda. Shu bilan birga go'zal tabiat, flora va faunada ham aks etadi. Qadimdan hududimizdagi xalqlar atrof olamga bo'lgan muhabbatini xalq ijodi orqali tarannum etib kelganlar. Bu yerlardagi xalq eposlari insoniyat kuchi, qudrati va donoligini hayvonlar va qushlar, qolaversa uning mavjudligi sababchi bo'lgan yerlar bilan taqqoslashgan. Thank you.
Mamlakatimizda qor qoplonining yashash joylari borish qiyin bo'lgan baland tog'li hududlar, g'arbiy Tyanshandagi Ugam Chotqol milliy bog'i, Hisor va Zomin qo'riqxonalari hamda Pomir oloydagi Zomin milliy bog'i hududlariga to'g'ri keladi. Ayni paytda Ekologiya davlat qo'mitasi Birlashgan Millatlar tashkilotining O'zbekistondagi dasturi bilan birgalikda tabiiy resurslardan barqaror foydalanish va o'rmonlarni boshqarish global ekologik fond tomonidan oshirmoqda. Bu tog' ekotizimlarini asrash bo'yicha xalqaro loyiha bo'lib, O'zbekistonda amalga oshirilayotgan eng muhim tashabbuslarimizdan biri deb hisoblaymiz. Loyiha doirasida bir qator natijalarga erishildi. Masalan, qor qoplonini asrash bo'yicha harakatlar rejasi qabul qilindi. Shuningdek, tarixda birinchi marta O'zbekiston, Qirg'iziston va Tojikiston o'rtasida transchegaraviy, xususan, qor qoplonini asrash sohasida hamkorlik qilish bo'yicha shartnoma imzolandi. Ushbu loyihani amalga oshirish bir nechta iqlimiy hududlarga qaratilgan. Bu ekotizimlarning asosiy shakllari holati to'g'risidagi ma'lumotlar sifatini oshirish va tabiiy resurslardan foydalanishni barqaror boshqarish bo'yicha ilmiy asoslangan qarorlar qabul qilish, Chotqol davlat biosfera rezervati va Hisor davlat qo'riqxonasi qo'riqlanadigan zonalar va hududlarni tashkil etish orqali moddiy texnika bazasini yaxshilash va yangi IT texnologiyalarini joriy etish, ushbu aqlli patrul tizimlari, maxsus planshetlar va GPS navigatsiya tizimlari va boshqalardan foydalanish. Shuningdek, qo'riqxonalar inspektorlarimizni o'qitish va ekoturizm tizimini rivojlantirish bo'yicha mahalliy aholi bilan ishlash. Bu tadbirlarning barchasi tog' ekotizimlarining mavjud noyob biologik xilma-xilligini saqlashga qaratilgan va biologik rivojlanish to'g'risidagi konvensiyani amalga oshirishga xizmat qilmoqda. Ko'chib yuruvchi turlar to'g'risidagi Bon konvensiyasi va cho'llanishga qarshi kurash bo'yicha konvensiya va O'zbekiston o'zining xalqaro majburiyatlariga sodiqligini ko'rsatadi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti taraqqiyot dasturi nafaqat O'zbekistondagi turli tabiiy ekotizimlar va uning juda boy biologik xilma-xilligini saqlash va ulardan barqaror foydalanishni qo'llab-quvvatlashni davom ettirishni, balki bu yo'nalishdagi faoliyatini kengaytirishni rejalashtirmoqda. Atrof-muhit degradatsiyasining muhim omillaridan biri bu tog' o'rmonlari hududida sigir, qo'ylarning haddan ortiq o'tlatilishi. Qishloq aholisining isitish va oziq-ovqat tayyorlash uchun kerak bo'ladigan tog' o'rmonlaridagi o'tinlarga bo'lgan yuqori darajadagi ehtiyoji. Yovvoyi hayvonlarga nisbatan keng tarqalgan brakonyerlik. Qishloq va o'rmon xo'jaligi mahsulotlariga bo'lgan talab ortib bormoqda. Shuningdek, yer resurslariga egalik huquqi va shartlarini takomillashtirish zarur. Bular bugungi kunning eng muhim masalalari hisoblanadi. Baxtiyor aka, shunaqa bir paytlar bo'lgan, qor qoplonni otishgan, o'ldirishgan. Nima terisi uchunmi, nima sabablar bo'lgan? Endi o'sha qor qoplonni mana bizning hududimizga, o'sha Qashqadaryo hududida, Hisor qo'riqxonasi hududida o'sha mana yoz fasllarida qo'riqxonani atrofida qishloq chorvalar chiqadi-da. U qoplon yashaydigan hududga yaqiniga borib qoladi. Mana shunaqa voqea bo'ldi-ku, 1-2 yil oldin qara qishlog'i mana kanyon toshlar bor-ku. O'shanga qoplon yeni bordi. Kechasi tong ozon hujum qilgan. Qo'ylarga hujum qilgan. U ona qoplon bilan bir 6 yosh 6 oylik kichik qoplon hujum qilgan. Ona qoplon shu bir echkini olib ketgan, o'ldirib cho'pon itlari kichkina qoplonni o'sha 6 oylik qoplonni ajratib olgan. Ajratib olib pastga past tomonda tekislikka kelgandan keyin o'ldirib tashlagan. Mana shu hududlarga qoplon yashaydigan hududlardagi cho'ponlarning ichkisini yo qo'yini yesa Gostrax davlat strahovaniyasi agentligini ga murojaat qilsa shu qoplon proyektidan berish
Çıkıla biriş kuyuldu şu masala. Maksat endi o'sha molni xo'jayini qoblonni o'ldirmasin. Kichiklariga kichiklarini unga qarshi yubormasin, qopqon qo'ymasin, yo otib olmasin degan fikrda o'sha narsa to'liq proyektga kiritildi. O'shani isbotlab sug'urta kompaniyasi aniqlab bergandan keyin uni yangida narxini summa ajratilgan o'shani to'lab beradi. Eskilar gapirishadi, mana shu qor qoploni kechasi oy chiqqanda oyga qarab sakray ekanda, shu kuchliligidan o'ziga ishonganidan shu oyga qarab sakray ekan u. Qo'riqxonada eng asosiy jonivor sherxon chunki bo'ladi. Yirtqich kuchli hayvon o'sha, undan zo'ri biz yo'q deb hisoblaymiz. Mana bu yil yog'ingarchilik kam bo'lib, qirg'oqchilik bo'ldi. Bu paytlarda tog'larimizda hozir qor olgan bo'lardi. Yomg'ir hosil bo'lsa o'sha yong'indan chiqalmay qolib o'lib o'sha oilasi bilan qirilish holatlari bo'lib qolishi mumkin. Qurilish va ishlab chiqarish shovqini, mashinalar shovqin suroni eshitiladigan suronli shaharda tabiatning musaffo tovushlarini kamdan-kam eshitish mumkin. Bu yer esa shovqindan charchagan ruhiyat uchun ayni muddao. Для меня органично находиться в среде, где ты можешь развиваться не без оглядки на кого-то там и так далее. Да, это здорово. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi. Rahmat. Rahmat. Otalarim bu yaqin joyda tursalaring kerak shu qishloqda. Ha, shu yaqin atrofda turamiz. Biz sayohatchimiz. Mani otim Kurshid. O'rtog'im otim Mikhail. Biz sayohatchilarmiz. Juda yaxshi, da, juda yaxshi. Вот здесь вы живёте. Мы вот проводим учёт снежного барса. Biz qor qoplonining qaydini olib boryapmiz. Qor qoploni qanchalik tez-tez chorva mollariga hujum qiladi va bu qachon sodir bo'ladi? Yozda shunday bo'ladimi yoki qishda qishlog'ingizga kelib molga hujum qiladimi? Ko'proq qish faslida endi odamlar o'zini o'g'illariga olishadi-ku mollarni endi yopiq holatda. Ko'proq yoz fasllarida mana iyun, avgust oylariga mana shu voqealarda mollarni o'g'anini o'ldirib tashlaganini yoki qonni surgan ko'rganmiz. Borib ko'rganmiz, lekin qoplonni o'zini aynan ko'rmaganmiz. Mana bir yilda yo'qotishlar qanchalik ko'p bo'lgan? Mana shu yillar 8-10 ta qoramolni olib tashladi. Bugun ertalab men yaqin atrofda itlar galasi yurganini ko'rdim. Itlar qandaydir tarzda chorva mollarini qor qoplonidan himoya qilishga yordam beradimi? Uni haydab yuboradimi yoki itlar bundan qo'rqishadimi? Bu itlarni himoyasi qilmaydi qoplon. Itlarni qo'rqitolmaydi. Muammoning yechimini qanday ko'rasiz? Masalan, davlat yo'qolgan chorva uchun tovon to'lashi mumkin, lekin siz qor qoploniga tegmaysiz. Yo'qotishlar bo'lyapti-ku, 8-10 ta qoramolni olib tashlayapti-ku. O'sha kompensatsiya beradimi? Mana xalta o'sha kimning molini olgan bo'lsa, davlat tomonidan bir himoya qilib yordam beradimi? Yaxshi bo'lardi. Bo'lmasligi kerak-da, o'sha ham ham to'g'ri bo'lyapti. Qoplonni ham menimcha tushunish kerak, u ham bir tushunish kerak. Jonivor. Jonivor ish kerak. Mahalliy aholi qor qoplonlarini saqlash loyihasida ishtirok etishdan qanchalik manfaatdor bo'ladi? Oltoyda ham xuddi shunday loyihamiz bor. Ya'ni terisini sotish uchun qor qoplonini ovlagan sobiq brakonyerlar bilan ham ishlayapmiz. Hozir ular loyiha ustida ishlamoqda. Ular tuzoq qo'yishardi, leopardni tutishardi. Agar ular bu yerda qor qoploni borligini va u yashaydiganlarini isbotlasalar, hech kim uni tutmagan. Ular mukofot olishadi. Va bu mukofot ular sotishi mumkin bo'lgan teridan ancha ko'p. Hammamizning maqsadimiz bitta: tabiatni asrashimiz kerak. O'rganish.
o kor koplanı mı, o kiyik mi, o tabiatta artasını, bana bodomuna hamma o mivalan asarıp kalıp kilecek ki yetkazışımız gerek. Endi esa siz qor qoploni bo'lgan qo'riqxona yaqinida yashayapsiz. O'zingizni qanday his qilasiz? Bu sizga yordam beradimi yoki to'sqinlik qiladi? Jarayoni bizni qoniqtiradi. Yaxshi ob-havosi, tabiati, salqinligi mana yozga 40-45 gradus issiq bo'ladi deydi qaysidir joylarga. Bizda o'sha 39-38 gradus salqinligi yoqadi, tabiati, suvi yoqadi, dar mana tanqar daryosi o'tib oqayotibdi, salqin, yaxta yozga. Bizaga mana bu qishlog'imizga kirish joyiga tegirmon yoniga bir ko'prigimiz bor. Ko'prik tor. Bir marta bitta katta mashinani osilib qolganini ko'rdim. Men bir balani osilib tushib ketish arabasiga bitta kichini pultug'lab olib, chopib, yugurib saqlab qolgan o'shani. Qo'y, mol o'tsa ham otilib ketish xavfi bor. Shuni atrofini panjara qilib qanaqadir bir yordamlarni kengaytirish, yordamlarni tekshirish. Kengaytirish kerak, hech bo'lmasa 1.5 metr, 2 metr kengaytirsa yetadi. Kelayotganda yo'lda 3 ta 4 ta yasama ko'prikni ko'rdik-da. Odamni qo'li bilan qilingan. Bittasidan o'taman deb ko'rdim, o'ta olmadim chunki juda ham nima deydi? To'r, to'r. Ikkinchidan zo'rga o'tdim, tushib ketaman deb. Shuning uchun bilib turibman, bu bir muammo. Balki shu narsaga yordam bo'lar. Teksa juda ham xursand bo'lardik-da. Aholi ham xursand bo'lardi sizlardan. Rahmat. Xudo mana o'zbekcha qilib aytganda tepadan ko'rib turibdi, mana shuna xalqqa yordam berdi degan odamlardan olqishini ham olishlari mumkin. Xurshid. Xurshid, qara. Bu yer naqadar go'zal, a? Qara, qanday go'zal daryo. Bu tizma. Bu Hisor Oloy massivi O'zbekiston bilan chegaradosh, O'rta Osiyoning qudratli tog' tizmalaridan biri bo'lib, bu tizma qor qoplonlarining yashash joyi hisoblanadi. O'zbekistonda qor qoploni yashaydigan kam sonli joylardan biri. Bu daryo u muzlikdan boshlanadi va muzlik bilan oziqlanadi. Afsuski, bu zavq tez orada mavjud bo'lmasligi mumkin. Chunki siz bilganingizdek, muzliklar erib bormoqda, iqlim isib bormoqda va bu insonning yuqori faolligi va atmosferaga juda ko'p miqdorda karbonat angidrid gazining chiqishi bilan bog'liq. Bu muzliklarni oziqlantiradigan daryolarda kamroq suv bor. Odamlar nima ichadi? Qoramollar qanday suv ichadi? Dunyoda yashovchi yovvoyi hayvonlar qanday ichishadi? Bu jarayonni butunlay orqaga qaytarish qiyin bo'ladi. Ammo insoniyat endi atmosferaga karbonat angidrid chiqindilarini kamaytirish uchun shoshilinch choralar ko'rsa, salbiy oqibatlarining hech bo'lmaganda bir qismini oldini olish mumkin. Assalomu alaykum, kelinglar. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Yaxshimisizlar. Charchamayapsizlar? Yaxshimisizlar? Yaxshimisizlar? Charchamayapsizmi? Rahmat. Sog' yaxshimi? Yaxshi kelinglarmi? Otim qurshid. Ha. Ozoqdan otlarni ko'rdim. Bir sizlar bilan salomlashib, bularni bir qarab ketay dedim. Yaxshi. Qatti kelib qoldim. Qanaqa joy bo'lsa? Bu yo Piskom qishlog'ini qatti Rudnikda, Rudnik. Rudnik degan joyi. Xo'jalikka o'xshagan joyda? Fermer xo'jaligini, fermasida bu yo, fermer binosi. Biz qor qoplon izidan yuribmiz desam bo'ladi. Qidirib yuribsiz. Ha, shu kim ko'rgan bo'lsa ularni. Agar izlar ko'rinib qolsa undan ham yaxshi. Endi o'zini ko'ramanmi yo'qmi? Taqdirdan-ku, lekin o'zoq yuradigan payt hozir topsa bo'ladi, lekin siyomga qilsa bo'ladigan payt. Bugun lekin rosa sovuq tushdi. Bugun tuman, tumanligi uchun mana bugun kecha tuman bo'ldi. Ochuv paytda borib tepalarda o'sha izlardan topsa bo'ladi. Qor yog'ib qolishi mumkinmi? Endi qor berganlik internetga qaradik. Bugun kechkiga bergan qor. Foizi kamroq. Bular endi qanaqa hayot kechiryapti? Bularni yemi qalay? Yem xashi muammoligini hisobiga pastga olib ketyapmiz. Hozir mana kakras yig'ib haydab ketish anaqa harakatidamiz. O't yildan yilga pasayib kamayib ketyapti. Sababi shu ob-havoni ko'rasiz o'zi. Yaxshi bo'lmayapti ob-havo. Yog'ingarchilik kam bo'lyapti. O'shani hisobiga o'tlar ham kam bo'ldi. Bunaqa semiz emas. Yildan yilga pasayib ketyapti-da. Bolalar ham xuddi shunaqa, qo'ylar ham xuddi shunaqa. Ta'sir qilyapti-da.
mana ob havo o'zgarishi butun hamma yoqqa ta'sir qildi. Pastda ham, bu yerda ham shunaqa ahvol. Endi bu yoqda qo'riqxonasan yaqinda anaqa bo'ri yoki bir ayiq kelib bularni yeb ketishi mumkinmi? Yeb ketadi. Bo'ri ham bor, ayiq ham bor. Kechasi masalan biz qo'yib yoramiz-da, o'shanda toylarini bo'ri yeb ketishi ham mumkin. Qara yurish kerak-da. Bu yerda yovvoyi cho'chqaning izi bor. Ular odatda yolg'iz yurishadimi yoki poda bo'libmi? Katta erkaklar yolg'iz urg'ochi cho'chqa esa bolalari bilan bir guruh bo'lib harakat qilishadi. Mana bitta katta sikach yolg'iz yashaydi. Nega sikach deb ataladi? Uning tishlarida keksa erkaklarning kuchli kavisli tishlari bor. Загнутые. Вот их зовут сикач. Ha, demak, tishlari bilan есть такое. Men bo'lmasa uskunalarni olib kelay, keyin davom etamiz. Хорошо. Bu joy ekoturizm dasturlari uchun ajoyib. Qarang, qanday go'zal. Tog'larga qarang. Biram chiroyli. Ha, bu gapga qo'shilaman. Lekin bu go'zallikni buzmaslik uchun odamlarni bu yerga qo'yish shart emasdir. O'zingiz bilasiz, odamlardan keyin ko'p chiqindilar qoladi. Gullarni, daraxtlarni sindirish mumkin. Agar butun dunyoda amalda bo'lgan ekoturizm qoidalariga muvofiq tashkil etilsa, qo'riqxonalar masalan davlat muassasasi sifatida ishlaydi. Ular faqat davlat tomonidan moliyalashtiriladi va davlat ularga beradigan resurslar albatta yetarli emas. Bundan ham ko'proq mablag' kerak. Ular ekoturizm orqali ko'proq daromad olishlari mumkin va ayrim turlarini himoya qilish uchun yangi imkoniyatlar yaratadi. Shu bilan birga odamlar o'z ona yurtining noyob hayvonlar, o'simliklar go'zalligini ko'rishlari mumkin bo'ladi. G'amxo'rlik qilishni ham o'rganishadi. Insonlarning arzimagan xatosi tufayli katta yong'in ham yuzaga kelishi mumkin. Ha, to'g'ri. Bu yong'inni esa o'chirish juda qiyin, yomg'ir yog'maguncha. Agar insonlarda tabiatga mehr uyg'onsa, tabiat bilan to'g'ri muomala qilishni o'rgansa, albatta, bu juda ham yaxshi bo'lardi. Ekosayyohlar yakka holda yurmaydi. Ular qo'riqxona yoki milliy bog'lar ishchilari nazorati ostida bo'lishadi. Xodimlar maxsus malaka oshirish muassasalarida ta'lim olishadi. Ular qoidalarni bilishadi va ularni bajarilishini ta'minlaydi. Masalan, Yellowstone parkini oling. U yerda siz ushbu boqqa kelganingizda bizon o'tlayotganini 50 metr yoki undan ham yaqinroqdan ko'rishingiz mumkin. Shu bilan birga, bu bog'da bizon soni kamaymaydi va tashrif buyuruvchilar soni yiliga millionlab odamlarni tashkil etadi. Park juda ko'p pul topadi va shu bilan birga atrof muhitni va noyob turlarni saqlaydi. Ot minga misolni axir? Endi tajribam bor, lekin endi sizda ko'p emas. Kamroq minganman. Endi agar sal nima deydi? Tinchroq bo'lsa menga yaxshi bo'lar. Qaysi biri? Mana shu birinchisi siminas, yavoshroq, ehtiyot bo'lib. Xo'p. Hech yiqilganmisiz? Yiqilganingizdan keyin o'zingiz nimangiz bo'lsa, hech qanaqa bu tashab ketib yiqilgan joyingizda turadi. Ha. Shunaqa insonga bu mehr berilgan hayvonlardan biri hisoblanadi. Eng qulay transport. Aslan tog'da, suqmoq yo'llarda yurganimizdan bizga ancha katta yordam beriladi. Lekin mana shunda yursa ham, yozmi, qishmi baribir erkakka foydasi bor-ku. Ha, organizmga foydasi katta. Butun badaningiz hammasi massajga o'xshab foydali, vaqti inson organizmga katta foydasi bor. I mana shunaqa narsani sezdimki, mana 3-4 soat yursam ham charchamas ekanman-da. Nagruzkani ota olar ekanda o'ziga. Hasan bo'yicha bitta orzuim bor. Shu qor qoplonni bolachasini ko'rmoqchiman. Qanchalik bu? Ko'rsa bo'ladi, endi uni bolasini ham bu kam olib chiqadi uydan. Toki katta bo'lishgacha. Lekin odamlarning oldiga bu tushishdan qochadi.
odamlardan doğru hamma hayvon qo'rqadi, lekin buni bir xalqda bir maqol borki, aytiladiki, qorqoplonni 40 ta yigitning kuchi bor, 4 ta qizning uyati bor dedi. Shu uchun u qizlarga o'xshab uyati bo'lgandan keyin odamga uncha qaramas ekan, odamga o'zini ko'rsatmasa, lekin kuch nihoyat kuchi baquvat ekan u. Qolgan mana shu hayvonlarga qaraganda kuchi baquvat. Lekin chiroyli maqol. Hasanboy aka, hozir ancha tepaliga chiqdik. Sezib turibman. Undan ham tepa joyga chiqamiz, bilaman. Lekin bitta narsa so'ramoqchiman. Men ham qorqoploni undan ham tog'lar cho'qqisida yashaydi. Qanaqa qilib bunaqa sharoitga o'rgangan? Bu aslan yuradigan, yashaydigan joyi tog'i uchida yuradi aslan. Nimaga deganda bu tog' uchidan shunaqa ko'rinish nimasi nihoyat zirak. Uzoq yaxshi ko'rinadi. Buni asl oziqlanadigan ham asl narsalar ham shu tog'da yashaydi. Misol kikimiz mana tog' echkisi, aslan tog' echkisi bu yashaydigan joylarda misol sug'urlar, hammasi bu hayvonlar hammasi o'zi tog' ichida yuradi. Aslan ularni oziqasi hisoblanadi. Pastga tushadi qor qalin bo'lganda. Hayot uchun kurashish kerak. Qo'rqoplonni och qolsa qaysi jonzot yeydi? Hozir mana shu paytlarda aslan bu ko'pincha tog' echkisini nima qilinadi. Lekin uni shunaqa xususiyati borki, tog' echkisi bo'lganda ham bu 10 ta bo'lsa 10 tadan bittasiga tegadi. Qolganiga tegmaydi. Bu suyagigacha toza qilib go'shtini yeb, даже bolalarga ham olib boriladi uni. Bolalarni ham shu go'shtdan oziqlantiradi. Kim bolalarni ham xuddi qanday ovlash nima bo'lsa, hammasini o'rgatadi o'zi. Xurshid, ham daraxtda qanaqadir tirnagan joy bor ekan. U hayvonniki qarang, bu kimdizlar? Bu qorqoplonning ayiqniki bo'lishi mumkin. Yaqinda tirnagan ekan. Aniq bilmaysizlar-ku. Endi buni baribir o'xshaydi-da bir-biriga. Tepada qor yoqqan sababli bular ham vasl ham pastga tushishi mumkin. Aka, men bo'lmasa kameram tayyorlab turay. Mabodo omadimiz yurishsa. Aka, eshitdingizmi? Otdan anaqasi chiqdi-yu ovozi. Aka, balki baribir qoplondir. Ya, otda turibdi-yu, qizi, otda. Umid qiluvdim. Biz ham inspektorlar aslan shu qoplonni ta'sirga tushirish uchun ularni yuradigan yo'liga, shunaqa qattiq kuzatilgan joylarga biz maxsus fotolavochkalarni qo'yganmiz. Lekin fotolavochkalarga tushyapti, borligi, nima harakati, hammasi. Hozir nima qilib o'tiribsiz? Hozir shu borni shu nimaga har kunlik kundalik daftarga yozyapmiz shuni to'g'risida. Hasanboy aka. Qoplonni izlayapman. Mana shu bo'lgan ekan yaqin orada. Shunga bular bezovta bo'ldimi? Mumkin otlar bezovta bo'lishi ham mumkin unga. Nimaga bularga tashlanmadi? Bu katta bo'lgani uchun o'ljaga katta bo'lgani uchun bu otda keyin ot atrofida odam bo'lishi ham sezganda bu. Bizga tashlamaydimi o'zi? Yo'q, o'g'linga zarar yetkazmasa, xalaqit bermasa tashlamaydi bizga hech qachon. Balki hozir bizni kuzatayotgandir. Mumkin, mumkin. Yaxshi. Aka, agar unaqa bo'lsa, ozgina qidirib ko'raylik, iltimos. Xudo xolisi, demak, planingiz amalga oshiradi, qurib qolishimiz ham mumkin hali. Birlashgan Millatlar Tashkiloti taraqqiyot dasturi O'zbekistonni va O'zbekistondagi atrof muhitni muhofaza qilish va biologik xilma-xillikni asrashga qaratilgan milliy tashabbuslarni, masalan, bioxilma-xillikni asrash milliy strategiyasi, atrof muhitni muhofaza qilish konsepsiyasini amalga oshirish yoki ekologik faoliyat samaradorligi sharhida keltirilgan tavsiyalarni amalga oshirish va nihoyat eng muhimi milliy barqaror rivojlanish maqsadlari va xususan atrof muhit bilan bog'liq maqsadlarga erishishda qo'llab-quvvatlashni davom ettirishga tayyordir.
Xotin qizlar bandligi muammosi hozirgi bosqichda eng muhim va har qachongidan ham dolzarb muammolardan biri hisoblanadi. Shu bois xotin qizlarning munosib bandligi va daromadi uchun imkoniyatlar yaratish zamonaviy jamiyatning ustuvor yo'nalishi hisoblanadi. Bu muammo ayniqsa mehnat bozorida takliflar juda kam bo'lgan chekka hududlarda keskin. Ammo tabiatning o'zi maslahatlar beradi. Şu ayollarımız kupinçe işsiz de bize de. İş konu yok deydi. Hazır ben şunu targıbat koymanda böyle ki. Hazır kurslar açılırken hakimiyet tamamında sertifikat verilvatı. Tekinge okutuvatı şulanı. Yaş kızlar, yaş kelinçekler varıp şunu okutup gelip bana kredi berivatı, subsidi berivatı, grant berivatı şunu alıp anaqa açıp seyh mi bron narsa kılış gerek ki bari bari. İşxona yo'lda o'tirish kerak emas, ko'p harakat qilish kerak ishlashga. Hamma nima desa yo'l deydi hamma. Yo'l uzoq. Bitta tadbirkorlik qilsangiz ham biror narsa olib sotsangiz hamchi yo'l kiraga chiqib ketadi-da. Ko'pincha tikuvchilik bilan biror narsa tikib, oborib bitta hammasini sota olmaydi-ku. Shaharga ham oborish kerak, klient topish kerak-ku. Shunga yo'l kiraga chiqib ketadi deyapti-da. Bizda hozir arichilik qilsa bo'ladi. Shu uy hozir aytibotsizlarmi? Uy mehmonxonasi qilsa bo'ladi. Ekoturizm bu için asosiy hozir rivojlantirish çünkü ular keladi bizaga. Bitta biz shaharga tushimizdan yo'l kiramiz qimmat. Ayollar daftari 3-chi bosqichga ketyaptimi? Shularga uyma-uy kirib, ana rais bilan birgalikda a'zo komissiyalarimiz bor. Shular bilan uyma-uy yurib tushuntiryapmiz-da. Bekorchilar hammasini yig'ib mana yer ajratib, hammasini band qilish, o'zini band qilish uchun yer ajratib beryapmiz. Ana o'tgan yil ham berdik. Ancha yoshlar band bo'lib, kartoshka yekdi, jo'xori yekdi. Ancha ishlarni qildi yoshlar. Mahalla grant asosida shu qovurlarni yutib olib, tur kilometrgacha olib kelib, xalqimiz hashar yo'li bilan yotqizib, mana suvni olib keltirdi. Xalq hammasi suv, hozir suvdan muammomiz yo'q. Endi nima qilish kerak? Mana aslanda shu yo'limiz ozgina yaxshi bo'lsa, ko'proq odamlar kelardi, mehmonlar. Mana ekoturizm bo'yicha rivojlantirish kerak-da, mana nima uy mehmonlarni qurish kerak. Shularni bolalarni o'qitish kerak ekoturizm bo'yicha aslanda borib yoshlarni, bekorchilarni o'qitish kerak-da aslanda. Ha, apra zamon yetmaydi-da. Baribir mehmonxonani, xonani yuritish ham ozgina savod bo'lish kerak. Suratga olish ekspeditsiyasiga otlanar ekanmiz. O'z oldimizga tutqich bermas Irbisning nigohlarini tutishni maqsad qildik. Ammo bu o'ta murakkab ish bo'lib chiqdi. Bir necha kun tabiat bilan uyg'unlik, sivilizatsiyadan yiroqda, yovvoyi hayvonlarga yonma-yon yashovchi insonlar bilan tanishish, ularning og'ir kundalik hayoti bizni o'zgartirdi. Shuni anglab yetdikki, inson baland tog'li hududlar aholisi kabi chekiga tushganini qabul qilishi va o'z yo'lini munosib yashab o'tish lozim. Biz bilan yelkasida og'ir yuk bilan suratga olish uskunalarini tashigan har bir inson chinakam sabr va matonat ko'rsatdi. Biz bu baland tog'larning mag'rur yashovchisi qor qoplonini uchrata olmadik, ammo biz bu safar ruhan tozalandik. Yanada kuchli bo'ldik. Haqiqiy hayotni va uning haqiqiy qahramonlarini ko'rdik. Hammasi uchun rahmat senga, qor Irbisi. Baland qoyalarning erk sevar ruhi. Osmon bilan talashgan qorli cho'qqilar, xisor go'zalligi, sehrli makon, so'qmoq yo'llaridan tongni qarshilab, hol-hol po'stinda ko'rinmas qoplon.
tog'lar salami tog'lar ro'yohi o'muzlar erkasi cho'qqilar vohi o tog'lar sultoni tog'larning oxi qor qoplani qor qoplani qor qoplani qor qoplani.